Kırmızıgi suni nafasiz. Kere. Kere emas. Kere. Kere emas. Orto qoyur balki yaxshi bo'lib ketar. We don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore. Waiting and patient for me, darling. And I was running far. А ты меня любишь? Нет. Гулять со мной будешь? Отстой. Я сижу на камушке, ла-ла-ла. Ты ж ты моя ловушка, ла-ла-ла. Знаешь, я не справлюсь с этой болью сам. На запястье роликсы, а под ними полосы. На моей постели научусь летать с тобой на небо. Там, где звезды, там про смеха говорят телами. Солнце в небе, как сверкает звезда. Ты пойми меня, Джана, я не могу. Do'stlar, sitor mana qanchalik yaxshi bilarkan, buni hozir tekshirib olamiz. Qani ketdik. Men yaxshi ko'rgan ovqatim osh. Men erta tongdan uyg'onaman, vaqtli uyg'onaman. Men yaxshi ko'rgan kinom 3 metr nalda urumnim neba. Yaxshi ko'rgan rangim qora oq. Men oilada, bizning oilada 2 farzand bor, ya'ni men va opam. Opamning ismi Mohina. Meni tug'ilgan kunim 10 sentyabrda. Ketdi mashinani bilib olamiz. Sitordan bilarmi kinoyimni? Sitor, bu yoqqa. Sitor. Men yaxshi ko'rgan kinoyim qaysi? Подожди. Подожди. Qaysi ekan? 3 metr. Qach 2 soat o'yladi. Xo'p. Yo'q, sira. Men yaxshi ko'rgan ovqatim. Meni tug'ilgan kunim qachon? 10 sentyabr. Xo'p, biz oilada nechta farzandmiz? Men, ya'ni. 2. Xo'p, opam ismi nima? Mohi. Xo'p. Men qanaqa payt primerni uyg'onaman? Ertalab. Yaxshi ko'radigan ranglarim qaysi? Rangim asosan. Oq. Oq yana? Qora.